Assalomu alaykum. Barchangizga kirib kelayotgan Ramazon ayyomi muborak bo'lsin. Hammangiz kutgan Ramazon aksiyasini Doktor M jamoasidan kutib oling. Ramazon oyi munosabati bilan bizning klinikamizda urolog, androlog, ginekolog, reproduktolog konsultatsiyalariga 50 foizlik chegirma e'lon qilamiz va hamda urolog xirurg operatsiya amaliyotlariga 20 foizlik chegirma e'lon qilamiz. Endilikda 28 million so'mlik EcoXC programmamizni ichiga onlayn, offlayn hamrohlik va protokol vaqtida homiladorlikning 3 oylikgacha bo'lgan muddatlarida konsultatsiyalar, ultratovush tekshiruvlari, to'liq ICSI programmasi, narkoz, palata, embrionlaringizni qo'yib bergunimizga qadar muzlatish hamda eng asosiysi 7 million 800 minglik embriotransfer amaliyotini ham EcoXC programmasini ichiga qilib beramiz. Ramazon oyida reproduktiv salomatligingizga qilingan e'tibor kelajak uchun eng katta sarmoya.